İyi hamisamızla ha bugün rolik olsa kana kabilek alış ya ki çırış no çırış mıko meslek ya alış mıko kana kalp alış mıko ligine ve niçkin yarışıyla kire ligine orgetme ve ansara yarış kire ligine onu hem çün tara botema videoya like patpiska basıp koyla eğer patpiska basıp çık kelamat kiyen bu sele video ahırı iç koyla eğer video kiyen bu sele patpiska basıp koyla korsan bulardı ha videonu çoğuz botarıyımız kana başladık. Hozir chilim kuvoyligi churishli xomil deyishli mumkin lekin men sizlarga sovg'a jackpot olish o'rgataman va qanaqa qilib misol uchun bitta sezonda lekin churish iloji ya'ni sotib olish iloji yo'q o'shani o'rgataman bitta sezonda sotib olishni xo'p videoni cho'zib o'tirmaymiz kartochkalar haqida gaplashamiz kartochka ya'ni kreditlar kreditlar o'zi nima kreditlar biz sezondan necha mingta olamiz 2000 ta sezondan olamiz bu degani bizga legendar nega yetmaydi ana endi biz har kunlik sovg'ani hisoblab chiqamiz 50 kunda bizga 5 tadan bersa no 50 kunda 25 kun shunaqa bo'lsa xo'p bizga 200 taga yaqin beradi no shunaqa berishi kerak xo'p berdi deydi 200 taga adashdim 50 ta emas 5 tada 200 ta beradi 10 kunda 50 ta no 100 ta beradi deylik 2100 ta jackpotlar qanaqa qilib olish mana endi sizlarga qiziqroq jackpot qanaqa qilib olish mumkinligini o'rgataman jackpot jackpot bu nima degani ya'ni o'sha kunlik sovg'a kunlik sovg'ani sizlar 10 barobar yoki 20 barobar ko'proq olishingiz mumkin bittada misol uchun 5 ta 5 ta kreditlarni o'rniga 50 ta yoki 100 ta kreditlar olishingiz mumkin ana endi qanaqa qilib olasizlar buni o'rgataman uning uchun sizlarga random tushadi bu aniq tushadi degani emas lekin nosi bor random tushadi degani sizlarga aniq tushadi degani emas qanaqa qilib tushishi mumkin ya'ni sizlar любой brawl starsga donat qilishingiz kerak o'sha akkauntingizga donat qilgan bo'lsangizlar sizlarga jackpot tushadi jackpot tushgandan keyin jackpot bir marta tushdimi 2-3 marta jackpot tushaveradi misol uchun bitta sezonda 4 ta jackpot tushishi mumkin bu degani уже sizlarga 100 tadan 400 ta degani bu judayam yaxshi ya'ni sizlar 2 mingta olishingiz mumkin ikkinchi sezon ochganingizda aniqligi olasizlar lekin sezon ochish kerakmi kerak emasmi xo'p sezon ochish kerak boshliq qotayotgan bo'lsa man telegram kanalimga o'tib qo'yinglar ya'ni podpiska bosib qo'yinglar chunki 2 mingtadan keyin har hafta turnir qilaman video orqali video ko'rib ya'ni 2 mingta tushuntiraman hozir aka tushuntiring deb bering turnir boshlang demasdan просто так tushuninglar 2 mingtaga chiqqanimizdan keyin har hafta 80 gemli turnir qilaman 2 mingga qanaqa qilib chiqishimiz mumkin просто hamma podpiska bosib qo'ysak 2 mingga chiqamiz shundoq xo'p videoga qaytamiz legendarni tushish uchun bizga ya'ni nima deydi gemga sotib olishimiz ham mumkin lekin gemga sotib olish nu u variant emas sezon ochgan yaxshi deb o'ylaymiz endi qaranglar xo'p bizga manimcha man o'ylaymanki foizlar beradi ya'ni kamaytiradigan foizlar kredit bormi kredit bor joyda foiz bo'lishi kerak ya'ni boshida biza 1900 taga legendarniy bayis oldik to'g'rimi 1900 taga bu judayam yaxshi o'sha yana bo'ladi deb o'ylayman nu u qachon bo'ladi ya'ni alohida shunaqa chiqarishadi ya'ni kreditmi bu narsa chiqarishadi sizlar sotib olishinglar kerak o'sha любой героyga bosib turib ну bu taxmin shunaqa bosganinglardan keyin bo'ldi bu degani sizlarga beradi ya'ni sizlar 50% arzonroq olishinglar mumkin bu sezon bir sezonda olishinglar mumkin degani bu judayam yaxshi ну o'shaning uchun like podpiska bosib qo'yinglar kanalga obuna qilib qo'yinglar 2000 taka ya'ni bugun yoki ertaga chiqishimiz mumkin faqat sizlar podpiska bossanglar yangi obunachilar bosib qo'ysam va youtuberlar agar man youtuberlar ko'radigan bo'lsa man darsli boshladim ya'ni tekin birinchisi tekin hamma narsani tushuntirib o'taman qanaqa necha pul yoki birinchisini o'rganib ketish kerak ya'ni birinchi darsga beraman o'sha hammasini gaplashib olamiz lichkamga o'tib qo'yinglar lichkamni shu yerda qoldiraman yoki telegram kanaliga o'tib qo'yib man youtuberman desanglar man o'zim sizlarga yozaman 20 tagacha o'quvchi olinadi
bemalol yozsanglar bo'ladi. O'shani hammasini gaplashamiz, sharoitingizga qarab kelishib olamiz. Yoki agar pulim yo'q deydigan bo'lsangiz, birinchisiga qatnashib qo'ysanglar ham bo'ladi. Yozinglar lichkamga, youtuberlar uchun alohida birinchi kuni degan qilib dars o'rgataman. Ya'ni azgincha boshda ko'tarib olish yoki azgincha ko'tarilgan bo'lsanglar, yoki bitta reklama qilib berarman mayli. Tekin reklama o'shaning uchun yozib olinglar. Xo'p. Eğer videomu yoqqan bo'lsa like, podpiska, kommentariy yozib qo'yinglar. Hammaga xayr, obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'lardi, chunki 2000 bugun yoki ertaga chiqishi xohlayman. Xo'p, mayli, agar videomu yoqqan bo'lsa like, podpiska, kommentariy ham to'lsin. Nima temada olganim yaxshiligini yozib qoldiringlar. Sizlarga nima tema yoqadi, o'sha yozib qo'ysanglar xursand bo'lardim. Hammaga xayr, like, podpiska, kommentariy yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.